Biz g'arbdagi biron fazoni o'rganish markazida emasmiz. O'zbekiston janubidamiz. Bu kitob kenglik stansiyasi. Mana bu teleskop 45 yillik va u o'z umrini yashab bo'lgan. Lekin O'zbekiston bugun uni jonlantirmoqchi. Qashqadaryoning Kitob tumani 20-asr astronomiyasida muhim o'rin tutgan. Qariyb 90 yil oldin jahondagi 5 ta kenglik stansiyasidan biri shu yerda qurilgan. Men majmuadagi bosh mutaxassis O'ktam Hafizovdan nega aynan kitob tanlanganini so'radim. Sababi mana bu 39 gradus 08 min kenglikni oldiga turibmiz. Mana shu kenglikdan osmon yulduzlari juda ham aniq, juda ham ravshan ko'rinish. Endi mana hozirgi sun'iy yo'ldoshlar davrida qanchalik bu kenglik stansiyalari ish beryapti? Hozirgi kunda bu kenglik stansiyalar boshlang'ich vazifasini to'xtatgan. Sababi o'sha sun'iy yo'ldoshlarga yuklatilgan. Lekin kenglik stansiyamizni maqsadi ham hozir shu bo'lyaptiki, ilmiy ishlardan jalb etilmagan teleskoplarni turistlarda chaqirib, ularni jalb etib, yulduz sayyoralarini ko'rishga moslashtirdik. Rasadxona va turizm qanchalik uyg'un? Yosh paytimizda 90% bola men kosmonavt bo'laman deydi. Ya'ni xohlaydimi, xohlamaydimi insoniyatni haligi miyasida bu kosmosda uchish, yulduzlar bilan nima quyilib kelgan. Biz hozir katta bo'lgandan keyin inson baribir o'sha bolalikdagi orzusi qoladi. Lekin mana bu biz observatoriyaga o'xshagan joylarni agar turistlarni jalb etsak, birinchi navbatda o'sha bolalikdagi orzusini amalga oshirgan bo'lamiz. Teleskopimiz quyosh tizimasidagi sayyoralarni ko'rish uchun eng qulay. Ya'ni o'sha Yupiter deymizmi, Saturn deymizmi, yoki Mars deymizmi, Venera deymizmi, Merkuriy deymizmi, shu ko'rinadigan sayyoralarni bemalol o'sha Yupiterni yo'ldoshlarigacha, Saturnni halqalarigacha ko'rish imkoniyati bor. Londondagi dunyoga mashhur Greenwich rasadxonasi ham ilmiy, ham sayyohlik markazi sanaladi. Bu rasadxona va unga yondosh muzeylar majmuasiga har yili 2,5 milliondan ko'proq turist keladi. Bu o'rinda O'zbekistondagi kitob rasadxonasining imkoniyati qanchalik? Bizada yil 12 oy bemalol sayyoralarni ko'rish imkoniyatiga. Endi oydiki har 15 kunda ko'rishimiz mumkin. Biroq rasadxona keng dunyo ommasiga mashhur emas. Buning ustiga 90 yillik stansiyadagi ko'p jihozlar eski. Shu investitsiya bo'lsa, juda yaxshi park holatda olib kelib, mayli o'sha video material bo'lsa, yulduzlar bilan sayohat sharoitlari taqlash mumkin. Hozir ham quyosh botishi bilan bulutsiz oqshomlari rasadxona jonlanadi. Bu oqshomgi sayyohlar maktab o'quvchilari. Yer aylanyapti, shuchina ketib qolyapti. Oy, nima ko'rdik? Relieflarni, kraterlarni. Bizim bunaqa tasavvur qilmagandim. Juda kichkina deb o'ylovdim. Ancha yaqin ko'rindi. Oy tashqaridan ko'rganda juda uzoq ko'rinardi. Keyingi safar oilam bilan, ota-onam bilan kelmoqchiman. Har tong kitobdagi Zarafshon va Hisor tog'lari kesishgan nuqtaga yuzlab odamlar yo'l soladi. Barcha tog' ustidagi qabr taraf oshiqadi. Kitob tumanidagi Hazrat Bashir maqbarasi asosan o'zbekistonliklar keladigan muhim ziyoratgohlardan biri. Lekin mamlakat bu yerga endi xorijlik sayyohlarni ham jalb etmoqchi. Rasadxona aniq ilmiy haqiqatlar bo'yicha ishlasa, bu ziyoratgoh turli afsonalarga boy maskan. Biroq mahalliy mutaxassislar aynan ana shu rivoyatlar va ilmiy haqiqatlarni birlashtirib, turizm uchun qo'llashmoqchi. Mirzo Ulug'bek bilan bog'liq haqiqatlar ushbu hududlardagi tog'larda yoki ayrim bir maskanlarda yashirinib yotganligi sayyohlarning qiziqishini orttiryapti. O'sha Hazrat Bashir ziyoratgohiga tashrif buyurgan odamlar o'z ko'zlari bilan ko'rishlari mumkin Padarkush tog'ini. Aliqushi tomonidan Mirzo Ulug'bek xazinasi yashirilgan deb hisoblanadi va bu turistlar qiziqishini orttirib kelmoqda. Olimlarga ko'ra, Mirzo Ulug'bek ham bu hududning fazo jismlarini o'rganish uchun qulayligini bilgan. Mana shu kenglikdan eng optimal darajada yil davomida o'sha shimoliy qutbning yulduzlarini hammasi ko'rinadi va qisman janubiy tomonning yulduzlari ko'rinishi mumkin. Ulug'bek
bu o'sha 15-asrda qurdirgan rasadxonasi Samarqandda. Va Kinglik stansiya ikkovining orasi hech qancha masofa emas. Bu yerda o'ziga xos bir jihati borki, astra iqlimni tozaligi va ravshanligi. Ulug'bek ham Bejizda o'sha Samarqandda qurdirmagan. Bu yerda shunchalik darajadagi yulduzlar ravshan aniq ko'rinadiki, ulardan olayotgan ma'lumotlar aniq xatoligi kamroq hisoblanadi. O'zbekiston sayyohlikni iqtisoddagi yetakchi sohalardan biriga aylantirish niyatida. Va bu yo'lda nafaqat qadimiy shaharlar, balki uzoq yillar dunyo ko'zidan panada qolgan qishloqlarda ham imkoniyatlar kattaligi aytiladi. Hozirgi bosh vazifa ana shu imkonlarni qanday yuzaga chiqarish va ulardan qanchalik foydalana olishdir.